Derazangizni ochganingizda shunday daraxt tursa, baribir boshqachada, tozaroq havo bo'ladi. Значит, Gorgaz, центр ni центр i, центрский lar uchun to'rtinchi этаж, панельный дом, ikki xonali, 50 kvadrat metr, 35 500 ga gaplashdik. Yana ozgina savdo qiladigan joyi bor, pulni ko'rsatsangiz, yana ozgina tushib beradilar. Yoqsa, raqamlarga telefon qilasiz. 37lar bo'lsa ham beradi. 37ga, aka, o'zi 6 metrlik balkonlar beryapti. Yo'q, Cityda oldik, aka. Bemalol. Arenda. City yo'q, arenda zo'r, zo'rga bu. Qimmat, aka, to'rtinchi этаж, to'rtinchi bu. Qishga, aka, bitta maykacha o'tsa bo'ladi. Bemalol. Mazza, issiq qilib ichadi. Ya, gap bo'lishi mumkin. Aka, bozor bu narxda emas. Manga farqi yo'q, qancha desangiz shuni qo'yaman, man sotib olmayman bu uyingizni. Qancha desangiz, bo'ldi sizniki. Bemalol. Lekin, aka, man aytishim kerak bozor narxini-da sizga. Qancha tushirib berasiz? Siz 6,5. Siz man bilan savdolashmang, man sotib olmayman. Bozor реально. Qo'ymaydi. 36 ham bo'ladi. Тем более, aka, Buxoroga светlar narsa o'chmaydi, o'chmaydi. Bemalol gaz, issiq suv, yaxta suv. Aka, bitta gap aytayin. Bitta xuddi shunday uy bor shu Gorgazda. Proyekt ham shu, remont ham mana shunday ekanda. Faqat ana jihozlar yo'q, jihoz qoladi dedingiz-ku, ana qo'lcha bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Ana jihozlar yo'q, aka. 34 mingga beraman deb aytdi. Gap ochig'ida, u aldash yo'q. Aka, oxirini ayting, mani vaqtingizni olib o'tirmaysiz. Ha? 35 500 aka, tushmaysiz. 35 500. O't